Yo'l transport hodisalari haqida gap ketgan ekan, bevosita bir mavzuni chetlab o'ta olmaymiz. Samandar, masalan, siz 18 yoshga to'lgunga qadar avtomobil haydashga hech urinish bo'lganmi? Ko'plab insonlar shu savol bilan murojaat qilishgan. Shaxsan menda mashina haydashga intilish maqsad bo'lmagan. Sababini o'zim ham bilmayman. Va bu qonun qoidalarini chetlab o'tmaslikka sabab bo'lgan. Menimcha, oiladagi tarbiya, ota-onalarning o'g'iti va boshqa-boshqa yana jihatlar o'rin egallagan bo'lishi mumkin, ammo afsuski, oilalarda shunday farzandlar borki, ogohlantirishlarga qaramasdan ota-onalarini avtomobilini ularni ruxsatsiz olib chiqib haydashga urinishlar ko'p bor uchrab turibdi. Kuni kecha Yashnobod tumanida ham xuddi shunday voqea ro'y berdi. 14 va 16 yoshli farzand afsuski aynan mana shunday ehtiyotsizlik tufayli olamdan ko'z yumdi. Bunday xabarlarga tez-tez duch kelyapmiz va bu ota-onalarni yana bir kere ogohlikka undasa, menimcha nur ustiga alo nur bo'lardi. Biz esa reytlar haqidagi ma'lumotlarda davom etamiz. O'tkazilayotgan o'rganishlar ayrimlari uchun xush kelmayotgan bo'lishi mumkin. Lekin unutmasligimiz kerak, har bir reyt davomida bitta bo'lsa-da kamchilik bartaraf etilishi va ko'ngilsiz voqealar sodir bo'lishining oldi olinishi mumkin va bu katta yo'qotishlardan bizni asrab turadi. Juda ham to'g'ri aytasiz. Jizzax viloyatida oddiy bir e'tiborsizlik tufayli yo'l transport hodisasi sodir bo'ldi. Avtomashinaga ulangan tirkama bog'lanish joyidan uzilishi oqibatida boshqa transport vositasi bilan to'qnashgan va odamlarning jabr ko'rishiga sababchi bo'lgan. Texnikalar allaqachon bugungi kunimizning ajralmas bo'g'ini bo'lib ulgurdi. Biroq avtomashina va ularning tirkamalarini muntazam ravishda texnik holatni nazorat etib bormasa, u inson foydasiga emas, aksincha uning hayotini xavf ostiga qo'yuvchi asosiy omil bo'lib qolishi hech gap emas. Jizzax viloyatining Mirzacho'l tumanida avtoulovning tirkamasini ulovchi mexanizmdan chiqib ketishi, ushbu voqeaga umuman aloqasi bo'lmagan shaxslarning jiddiy tan jarohati olishiga olib keldi. Demak, siz Niva rusumli transportsiz haydovchisiz, to'g'rimi? Mana shu tirkamali transportsiz boshqarishga huquqingiz bormi? Bu tegishli kategoriya olganmisiz? Mana haydovchilik guvohnomasida bormi? Demak, o'qib olgansiz. Necha yildan beri transportsiz boshqarasiz? 2003 yilmi o'qoldi. Tiko rusumli transportsiz bilan to'qnashuv qanday sodir bo'ldi? Tirsak chiqib ketib qoldi. Qarama-qarshi yo'nalishganmi? Tirsak kelyapman. Orqamdan keldimi, tiko oldimdan keldimi tushmay qoldim. Taqillab ketdi. Uni qatdan kelgan to'g'ri sezdim. Ko'rganingiz yo'q. Tezligingiz chamasi nechilar edi? 50. 50 km/soatga harakatlanyapsiz. Sizning chamangiz bo'yicha. Haydovchining tirkama o'z joyidan chiqib ketdi. Men bilmay qoldim deya afsus nadomat chekishdan endi foyda yo'q. Agar haydovchi harakatlanishdan oldin o'zining qimmatbaho vaqtini ayamasdan transport vositasining texnik holatini ko'zdan kechirganida holat qanday sodir etilganini hattoki sezmay qolgan o'zga bir harakat ishtirokchilarining og'ir tan jarohati olishiga, ularning transport vositasi esa jiddiy zarar ko'rishiga olib kelmagan bo'larmidi? Avtomashinaning texnik holatini tekshirmasdan boshqarib chiqqanligi oqibatida harakatlanish davomida tirkama o'z o'rnidan ulangan joydan chiqib ketishi natijasida yo'l transport hodisasi sodir bo'lgan. Tirkamaga qarama-qarshi yo'nalishda harakatlanib ketgan Tiko rusumli transport vositasi to'qnashib ketgan. Yo'l harakati qoidalariga binoan har bir transport vositasi haydovchisi harakatlanishni boshlashdan oldin transport vositasining texnik holatini tekshirgandan so'ng boshqarib chiqish talab etiladi. Albatta, bu haydovchi transport vositasining texnik holatini tekshirmasdan boshqarganligi oqibatida ushbu yo'l transport hodisasi sodir bo'lganligi gumon qilinmoqda. Dastlabki ma'lumotlarga ko'ra, Tiko rusumli transport vositasida bo'lgan haydovchi va bir nafar yo'lovchi tibbiy yordam olish uchun Mirzacho'l tuman tibbiyot birlashmasiga yuborilgan.